Tan olish kerak, bir paytlar kommunal soha aholini qiynab kelayotgan eng katta muammolardan biri edi. Endi esa shaxsan prezidentimiz tashabbusi bilan xorij tajribasi o'rganilgan holda butunlay yangi xizmat ko'rsatuvchi servis kompaniyalarga asos solindi. Xo'sh, nimalar o'zgardi? Aholi bu kompaniyalar bilan qanday ish olib boradi? Umuman, mazkur sohada qanday yangiliklar amalga oshirilyapti? Bugun ko'rsatuv davomida ana shu savollarga Termiz shahridagi eng namunali xizmat ko'rsatayotgan Sarvar Termiz Servis mas'uliyat cheklangan jamiyat boshqaruv tashkiloti misolida javob olamiz. Ayni paytda Surxondaryo viloyatida 1560 ta ko'p qavatli uylar mavjud bo'lib, ularga 15 ta servis kompaniyalari, 31 ta xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari xizmat ko'rsatib kelmoqda. 71 nafar aholi bandligi ta'minlangan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-yil 24-apreldagi 2017-2021 yillarda ko'p xonadonli uy-joy fondini saqlash, undan foydalanish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatda 2021 yilda 153 ta ko'p qavatli uy-joylarni ta'mirlash va hududini obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Dasturga ko'ra, respublika byudjeti mablag'laridan 4 milliard 300 million hamda ko'p qavatli uy-joylarni ta'mirlash jamg'armasi hisobidan 1 milliard 100 million ajratildi. Ushbu mablag'lar evaziga viloyatda 16 ta ko'p qavatli uy-joylarning tom qismi, 8 ta uy-joylarning muhandislik va kommunikatsiya tarmoqlari, 6 ta ko'p qavatli uy-joylarning fasad qismi, 68 ta bolalar maydonchalari, 20 ming metr kvadrat yo'laklar, trotuarlarga beton qoplama ishlari hamda 201 ta yoritish chiroqlari o'rnatish ishlari amalga oshirildi. Faoliyat yuritayotgan boshqaruv kompaniyalar endilikda nafaqat ko'p qavatli turar joy binolarga, balki shu hududda joylashgan barcha tashkilot va korxonalarga, muassasalarga ham xizmat ko'rsatib kelyapti. Ulardan biri Sarvar Termiz Servis mas'uliyat cheklangan jamiyati boshqaruv tashkiloti hisoblanadi. Hozir bizning hududimizga 6 ta mahalla, 8 ta shirkatlarni umumiylashtirib 119 ta ko'p qavatli uy, 3882 ta xonadonlarni biriktirib berdi. Hududimizda maktablar soni 2 ta, MTP'lar 6 ta, shifoxonalar 4 ta, universitet 1 ta, bank 1 ta. Mana shu yakka tartibdagi uylar soni 378 ta, tadbirkorlar subyektlari 365 tani hozir ishiga qamrab oldi. Umumiy maydonimiz, yer hududimiz 1,464,435 kvadrat metr tashkil qiladi. Bu juda katta hudud bo'ldi. Endi mana shundan bizda ko'chalar sonimiz 27 tani tashkil qiladi. Umumiy aholi soni 16813 nafar tashkil qilyapti. Hududlarda ko'p qavatli uylar soni 109 ta, xonadonlar soni 389 ta. Qanday xizmatlarni ko'rsatib kelyapti? Ko'p qavatli uylarda umumiy mulkni saqlash bo'yicha aholiga xizmat ko'rsatamiz. Bu obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish, tutashish yer uchastkalariga, keyin ko'p qavatli uyning umumiy maydoniga xizmat ko'rsatamiz. 13 ta ishlarimiz mavjud. Mana shularda hammasiga bizlar xizmat ko'rsatib kelyapmiz. Bu endi hozir kechagi kunda bular bilan hammasi shartnomalarimiz to'liq qilingan xonadonlar bilan. Shartnomalar necha yilga tuziladi? Shartnomalar endi bizda hozir 5 yilgacha tuzilyapti. U yerda shartnoma shartlariga ko'rsatilgan, agar narxlar o'zgarsa, boshqa holatlar o'zgarsa, qo'shimcha shartnoma yana tuziladi. Bo'lmasa, o'sha asosiy shartnomamiz 5 yilga tuzilyapti. Biz joylarda, hududlarda chiqib yig'ilishlar o'tkazdik. Har birta ko'p qavatli uyda oldiga yig'ilish o'tkazib, o'sha yig'ilish jarayonida aholiga buni afzalligini tushuntirib bordik. O'shanda bizda shartnomada boshida bizda 30-40% shartnoma bo'ldi, ko'p qilmadi. Lekin biz ko'rdik, nimada odamlar norozi, nimadan muammo kelib chiqyapti. Keyin biz o'sha ko'p qavatli uylarni hammasini o'zimizni kompaniyani Telegram kanalini ochib, xatlovni boshladik. U biz nima bitta uyda qanaqa ishlarni qilishimiz kerak, qayerda muammo bor, qaysi hududda aholi qaysi joyda norozi, kim tomdan norozi, kim yer to'ladan norozi, kim uyning ko'rinishidan norozi, kim obodonlashtirish uchun plashatkalardan eski plashatkalardan norozi bo'lgan joylarimiz hammasini Telegram kanalga hammasini ochiq-oydin ko'rsatib, eng og'ir uylardan bu ta'mirlash ishlarini boshladik. Biz o'sha yerga borib, to'g'risini aytsam, ba'zi uylarga borib biz ham aholidan pul so'ramadik. Biz aytdikki, avval ozgina ishini qilib beraylik, aholiga tushuncha beraylik, keyin bu narsani
masalan, to'lovlarni olsak bo'ladi degan bir ma'noda shunday ishlar ham tashkil qildik. Aholiga kommunal xizmat ko'rsatish tizimi samaradorligini oshirish ijtimoiy-iqtisodiy sohaning yuksalishini ta'minlaydi. Shuning uchun ham kommunal xizmatlar tizimi sohasidagi islohotlar mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlarning uzviy tarkibiy qismi hisoblanadi. Soddagina qilib aytadigan bo'lsak, xizmat ko'rsatish sifatining yaxshilanishi oilalar tinchligini ta'minlaydi. Zero atrof muhit toza, ozoda, yashash uylarda muammo bartaraf etilgan bo'lsagina, ko'ngil xotirjam, ishda ham unum bo'ladi. Alpomish mahallamizda, 18-domda. Bu dom juda chekka joyda joylashgani uchun hovlilarni yoniga uncha qaralmagandi. Mana 14-yil ko'chib kelgan bo'lsam 2000. Hozir mana bugungi kunda juda katta o'zgarishlar boshlandi. Mana ariqlarimiz tozalanib, ko'chatlar ektirilyapti, obodonlashtirish ishlari juda yaxshi bo'layapti. Biz juda xursandmiz. Bolalarimiz o'ynaydigan joyi yo'q edi. Mana hozir qarang, qanday chiroyli bolalar o'ynaydi chiqib mana ertalabdan kechgacha shanba bozorlari chiqib mana dam oladi. O'tgan yili ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi aholi uchun boshqaruv tashkiloti hududidagi 25 ta bolalar maydonchalari ta'mirlanib, 5 tasi yangidan barpo etildi. Bu qulaylikdan bolalar qatori ota-onalar ham xursand. Sharoit juda og'ir edi. Bolalarga o'ynaydigan joy yo'q edi. Chiqadi, qayerga o'ynashini bilmaydi. Juda ham bir og'ir kunda edik. Mana shu mana kompaniyadan beri juda hozir hamma bolalar ham xursand. Shu kechqurun uyiga o'tiradiganlar ham chiqib, shu yerga bir dam olyapti-da. Aholining roziligini olish, sifatli va ishonchli xizmat ko'rsatish uchun kompaniyaning texnik bazasini mustahkamlashga ham alohida e'tibor qaratildi. Buning uchun maxsus avtotransport vositalari foydalanishga topshirildi. Bu mashinalar endilikda ish unumdorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Mana shu uyning qurilganiga 32 yil bo'lgan bo'lsa, shirkat davomida juda ko'p muammolarga duch keldik. Juda ko'p muammolarimiz yechilmay qolib kelayotgan edi. Lekin 2021-yil avgust oyidan mana shu kompaniya tashkil etilib, boshqosh bo'lib yoritish sistemasi joyiga qo'yildi. Atrofning obodonlashtirish ishlari joyiga qo'yildi. Mana hozirgi kunlarda yerto'la qismining obodonchiligi, tozaligi olib borilyapti. Vaqt-vaqti bilan chiqindilar olib chiqilib ketilyapti. Biz mana shu ko'chalarni tozaligiga, obodonlashtirishga o'z hissamizni qo'shamiz. Har doim, har hafta shanba, yakshanba kunlari faol qatnashib, mana shu nimalarda ishtirok etib kelyapmiz. Bu atrofimizni, tabiatimizni tozaligi nafaqat o'zimizga, mana shu bolajonlarimizga ham katta ko'n foydasi bor. Shuning uchun biz qo'shnilar bilan albatta mana shunday ishlarni olib boramiz. Qanchalar mana shu mahallamiz, atrofimiz obod bo'lsa, biz ham juda ham xursand bo'lamiz. Bu o'zimizni, farzandlarimiz uchun, o'zimizni yashash tarzimiz uchun ham juda katta foydasi bor. Mana shu tozalikka hissa qo'shganimizdan biz ham xursandmiz. Shunday qilib, ko'p qavatli uylarni ta'mirlash xarajatlarining 30% mulkdorlar tomonidan, qolgan 70% esa jamg'arma mablag'laridan amalga oshiriladi. Kommunal tizim o'zi bir og'ir tizim. Bu butun jahonda ham bu o'ziga yarasha muammosi bor. Shirkat bilan kompaniya o'rtasidagi farq bu xususiy sektor bo'lgandan keyin kompaniya bu o'zi har bir tindi ustida, har bir sarflanadigan mablag'i ustida, har bir qilinadigan ish sifatiga qarashga majbur. Nima uchun? Bu bozor. Bozorda o'zini o'sha xizmat ko'rsatgan tashkilot o'zining o'rnini egallashi uchun harakat qilish kerak. Masalan, endi shirkatda bo'lgan, endi umumiy boshqaruv bo'lgan, umumiy yig'ilish bo'lgan, bunga ko'p narsalarga e'tibor bermagan shirkat raislari ko'p qavatli uylarda mulkdorlar orasida saylanish kerak bo'lgan, o'rdan katta xatolar bo'lgan. Keyin mana shu ushlar yaxshi kadrlar kelmaganligi uchun boshqaruv yaxshi bo'lmagan, moliyaviy taraflarga e'tibor qilinmagan, o'z vaqtiga hisobotlar berilmagan mana shu holatlarda shirkatda kamchiliklar mavjud bo'lgan. Lekin bizda o'z kompaniyamizda boshqaruv uchun biz o'zimizni bozorga o'rnimizni yo'qotmaslik uchun harakat qilamiz. Shunga majburmiz. Nima uchun? Biz har bir taqiladigan ishimizni harakat qilib, o'shani chiroyli bajarishga, sarflanadigan mablag'larni to'g'ri sarflanishini ta'minlanishga. Chunki biz agar biz hozir bu narsani to'g'ri yo'lga qo'ymaydigan bo'lsak, biz 6 oydan keyin biz ham ko'chaga qolib ketamiz. Shuning uchun bu raqobat bu.
raqobatga bardosh berish kerak, ishlash kerak. Men o'ylayman, o'sha servis xizmatlarida ham biz mana turlarini, ko'p turlarini yaratganmiz. O'zimiz aholiga 20 dan ko'p hozir servis xizmatlarida qo'shimcha qilamiz, harakat qilamiz, hududni obodonlashtirib, hududni saqlashda biz harakat qilamiz, toza saqlashga. Shuning uchun endi eng muhimi o'sha shirkat bilan kompaniyani o'rtasida nima? Ularda ishchilar bo'lmagan. İşçiler juda kam bo'lgan, 2 ta, 3 ta yoki 1 ta bo'lgan. Bizda mana hozir boshqaruv kompaniyamizda o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, 45 tagacha ishchi bor. Bilasizmi, 45 tagacha ishchi bor. Bu doim ishchilarimiz 23 ta bo'lsa, qolgani mana shu yollanma ishchilar. Biz xalqqa ham xizmat ko'rsatamiz. Kechasi o'sha 24 soat dispetcher službasini tashkil qilganmiz. Bu narsa uchun biz odamlarni oyligimdan ta'minlaymiz, shaxsini ta'minlaymiz va talabni qo'yamiz. Har bir ta mutaxassisni ishga oladigan mutaxassisimizni ham biz ko'ramiz. Biz ham o'sha harakat qilamiz ki, yaxshi professional mutaxassislar bo'lishini. Nima uchun? Biz mana xalqning roziligini olishimiz kerak. Bu yilgi rejalar ham katta. Umumiy qiymati 2.2 milliard so'm hisobiga 54 ta ko'p kvartirali uylarni ta'mirlash belgilangan. 27 ta bolalar maydonchalarini yangidan qurish, 800 ming kvadrat metr trotuarlarni beton qoplamasi bilan qoplash, 182 ta tashqi yoritish chiroqlarini o'rnatish rejalashtirilgan.